Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Qabr suvash kerak edi. Qabrmi? Bolalar hozir. Mayli, aytavering, qaysi qabr suvash kerak? Anu Ko'rkamobod xilxonasi bor-u. Ha, qabristonni u tomonidami? Ha? Bo'ldi. Menga joyini ko'rsatib yuborasiz. Ertaga suvab qo'yamiz faqat, bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Xo'p. Qani, ketdik, haydang. Ey, Labbay, nima qilyapsiz? Qabr ko'rsataman dedingiz-ku, ko'rsatsangiz men yozib olardim. O, bu ahvolingizda mashinani dabdala qilasiz-ku. Ustingizni qarang, loyib yotibdi. Siz bundoq o'tiring, men o'zim boraman mashinada. Uzr, mayli, xo'p. Keyin manmi mashina kimdan ekan? Malibumi? Ha, o'tib keting. Mashina mandan edi.